Muzokaraning eng oltin qoidasi aytayim. O'tiringlar. Ya'ni siz mana shu yerdan o'tirib kim bilandir muzokara qilishga kelayotgan bo'lsangiz, muzokaraning eng oltin qoidasi o'zingizga bu tarafdan qarash. Biz ishga kirish uchun suhbatga borganimni eslaymanda va o'zimga yo'lda gapirib ketgandi. Qara, tasavvur qil. Diplomatiya bitirgan bitta mishiqqa kelyapti. U o'zicha hamma narsani bilaman deb o'ylaydi, lekin praktikada hech balo bilmaydi. Diplomatiya sen ham o'qish chiqqansa, o'sha o'qish. Keladi, o'zicha aqllilik qiladi. Nima uchun men bu bolani ishga olishim kerak deb o'zimga savol berib ko'r deganman. Ya'ni bu tarafdan qarash kerak. Employee, employer tomonidan qarash kerak. Xo'p. Nima? Kep maqtanganning foydasi yo'q. Ensam qotadi. Tushunyapsizmi? Chunki teoriya praktikani olti hech narsa emas. Mitga borib, universitetga borib, universitetdan uni o'qiganman, portfel bunaqa bo'ladi. Hayotda hech qaysi ishlamaydi. Xo'p. Nima qilsam olaman? O'zingizga bir savol berib ko'ringda. Agar ko'z yonib turgan bo'lsa, agar harakatchan bo'lsa, agar hech narsani bilmasligini tan olsa-yu, lekin izlanuvchan o'rgatsangiz, men kirishib ketaman deydigan bo'lsa va muomalasi xushmuomala, chehrasi ochiq bo'lsa olaman. Bu shunaqa 5-6 ta kategoriya bor, bo'ldi. Nima borasiz? Xuddi o'shunday kelasiz. Ya'ni o'zimcha yoqtirmayman bu odam kitoblarini, lekin bitta zo'r gapi bor edi Del Karnegini. Men gilosli pirogni yaxshi ko'raman dedi. Lekin baliq dedi, chuvalchangni yaxshi ko'radi dedi. Men menga 1000 yoqsa-da gilosli pirog, baliq oviga hech qachon pirog obormayman, chuvalchang oboraman, garchi buni yoqtirmasam-da dedi. Tushunyapsizmi? Muzokaraning eng asosiy bugun aytmoqchi bo'lgan messejim mana shu edi.